1999-yil tug'ilganman. Giyohvandlik vositasi sotish bilan shug'ullanganman. Sherigim bilan Bax shahridan kelayotganimizda ichki ishlar xodimlari to'xtatib bizni tekshirganda bizni yonimizdan narkotik chiqqan. Avval umuman jinoyat qilmaganman. Hech kimga tavsiya qilmayman. Juda ham pushaymonman qilgan ishimdan. Ota-onam qiynaldi. Hech kimning ota-onasi bunaqa qiynalishini xohlamayman. O'zim ham sog'inch azobida qiynaldim. O'zimni 100% aybdor deb his qilaman o'sha yerda. Hozirgi yoshlarga tavsiya qilmayman narkotik moddalarni iste'mol qilish va sotish, tarqatish. Buni oxiri voy, oxiri to'rtta devor ichiga kirgandan keyin afsuslanadi. Yoshlik qildim, dushmanimga ham ravo ko'rmayman unaqa joylarni.